Wow. Assalomu alaykum. Bratskiga tashib qo'yamizmi? Bo'ldi, o'tiring. Nechinchi yilsiz, yaxshi qiz? 2000. Siz uylangan bo'lsangiz kerak-a? Yo'q, hali baxtimni qidib yuribman. Topganim yo'q. Nima bu palakat? Xudo. Nima qildingiz ukam? Orqamdan soldingizmi? Aka men bor uzray, qanaqa urib yubordim sizni bilmayman, boru. Ha, mayli, palakatda endi nima qilamiz? Mana deb bo'lmadimi ish qilib? Yo'q, siz deb bo'lmadi singlim. Men o'zim keta qolaman. Ha, shunday qiling singlim. Aka men bor uzrlik. Bo'pti, endi palakat aka. Kelgan bola shunga ursin. Qilib beraymi? Kemirda endi nima qilamiz? Nimaga jo'li qiz ekan-ku bu? Rusyanka ekanda, oppoqqina ekan. Bitta laykchani bosaylikchi. Nima qilyapsizlar sizlar meni orqamdan uraverib? Aka ko'rmay qoldim rostdan. Ya meni orqam sizlarga uradigan joy bo'lib qoldimi, nima balo? Birdan paydo bo'lib qoldi-da. Ya bo'pti, palakat ekanda endi nima qilamiz? Uzr aka. Ya nimadan bo'lyapti ekan? Shuncha palakat tavba qildim. Shu uzukdan bo'lyaptimi-kan? Yo'q, uzukdan bo'lmasa kerak. Qarang, hajab chilonzorgacha tashib qo'ying. Xo'p, bo'ladi. Ho'sh, palakat mashinamdan sani deb bo'lyapti ekanda. Mana shu uzukni deb bo'lyapti ekanda. Tush! Aka menga qiziqarang-da. Voy, o'zini sekin. Bor yiqol, o'zimda ham ancha bor ekanda. Ko'zim o'ynar ekanda meni.